psixologik konsultatsiya davomida biz mak kartalarda undan tashqari oila rasmi diagnostika qilish orqali tahlil qilamiz bolani ichki holatini. Mak kartali bu degani bu har xil rasmga tushirilgan kartalar. Bolani agar oilaviy muhitida bosim, zo'ravonlik, tanqid, jismoniy jazo, psixologik jazo bo'ladigan, bosim bo'ladigan bo'lsa, shu rasmlar orqali uni og'riqlari ko'tarilib ketadi. Bitta rasmga qarab bola ijobiy holatda tasavvur qilishi ham mumkin. Undan tashqari u gap eshityapti degan og'riqli vaziyatda ham ochishi mumkin. Shunchaki mana shu rasmni bitta bola adasi qizini uryapti dedi. Ikkinchi bolamiz esa qiziga qilib tushuvda adasi mehr e'tibor beryapti dedi. Mana bu rasmda farzand dunyoga kelgani uchun bola xursandligidan yig'layapti dedi. Yana bitta bolamiz esa farzand dunyoga kelgani uchun bu bolani xafa qilib faqat bu bolaga qarashyapti degan so'zlarni aytdi. Oilada bola nima his qilsa, aynan shu narsani chiqaradi. Bu yerda otasi bolasi bilan o'ynayapti, bolani qitiqlayapti degan javobni berdi bitta bolamiz. Ikkinchi bola esa otasi bola to'polon qilgani uchun uni jazolayapti degan javob berdi. Bola oilaviy muhitda nimani ko'rsa, aynan o'shani chiqaradi. Shu rasmga qarab sizni ichingizda agar jismoniy jazo, yomon holatlar bo'lsa, demak sizni psixikangizda va sizni bolaligingizda ham aynan shunaqa holatlar bo'lgan bo'lishi mumkin. Agar qattiqqo'llik, jazo ko'rmagan, mehr ko'rgan oila bo'lsa, shu rasmda ham ijobiy holatni ko'rar ekan.